Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sohibaxon opa, siz bo'lasizmi? Ha? Yaxshimisiz, salomatmisiz? Bezovta qilib qo'ymadikmi sizni? Man bo'laman, yaxshi, rahmat. Avvalambor bugungi qarshi olgan yoshingiz Allohimizga suyukli banda, Rasulimizga chin ummat bo'lgan shukronalik ayyom tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Aha. Tanamadim. Allohim inom etgan har bir kuningiz fayz barokatga to'la bo'lsin. Kaftingizni ochib so'ragan barcha ezgu niyatlaringiz, go'zal istaklaringizga Allohim sizni yetkazsin ilohim. Rahmat. Ayni damda tabriklar va qutlovlar loyihasi kutilmagan qo'ng'iroqlar dasturi orqali siz bilan muloqotda bo'lib turibmiz. Aynan yaqin bir insoningiz sizga atalgan tabriknomalarni, go'zal dil izhorlarini biz orqali sizga yetkazishni niyat qilgan ekanlar. Nima deb o'ylaysiz, qay bir yaqin insoningiz biz orqali sizga go'zal tabriknomalarni yo'llagan bo'lishlari mumkin? Aha. Rahmat, rahmat. Bizni loyihamizga sizni yaxshi ko'rguvchi, ardoqlaguvchi, hurmat qilguvchi singlingiz Sayqalxon opa tomonlaridan chiroyli dilnomalar yetib kelgan ekan. Ijozat bersangiz, sizga ularni Alloh qodir qilguncha o'qib yetkazib bersam. Aha, xo'p. Assalomu alaykum, qadr baland qadrdonim, qadrli insonim. Meni bu dunyodagi farishtam, bebahoyim, dunyolarning nuriga, jannatlarning huriga alishmagan yakkayu yagonam, mehrligim, mehribon opajonim. Sizni bugungi go'zal kuningiz, shukronalik shodiyona ayyomingiz bilan chin qalbimdan samimiy muborakbod etaman. Rabbim Rahmonimdan sizga eng chiroyli, eng ezgu tilaklarni tilab qolaman. Ilohim umri joningiz uzun, tanu joningiz sog' salomat bo'lsin. Rizqingizga Allohim fayz va barokatlar bersin. Fayzli, barokatli kunlaringiz safi bundan-da ko'p, bundan-da ziyoda bo'laversin. Parvardigori olamim doimo sizni o'zi sevgan, o'zi suygan bandalari qatorida ardoqlasin. Yaxshilarga hamroh qilsin-u, yomonlardan yiroq qilsin. Sizni juda ham qattiq yaxshi ko'raman. Har bir kuningiz mana shunday baxtlarga lim-molim to'la bo'lsin. Baxtli kunlaringiz safi ko'payaversin. Mana shunday baxtiyor kunlarni, unutilmas damlarni oila bag'rida, yaqinlar davrasida yana ko'p bora nishonlamoqlikni yaratgan egam nasib ro'za aylasin. Ilohim yaqinlarimiz bilan umra, haj safarlariga bormoqlikni, Baytullohni tavof aylab, Makka yu Madinani ziyorat qilmoqlikni yaratganim nasib etsin. Boringizga shukronalarim bo'lsin. Sizni bilib bilmay qalbingizga ozor berib qo'ygan kunlarim bo'lsa, Allohim uchun meni kechiring. Garchi buni har doim ham ayta olmagan bo'lsam-da, sizdek opaning singlisi ekanligimdan hamisha faxrlanaman. Baxtimizga sog' salomat bo'ling. Har doim bizga yelkadosh, sardosh bo'lganingiz uchun, yaxshi yomon kunlarimda tirgak ekanligingiz uchun minnatdorman. Sizni menga tuhfa etgan, sizdek jigar bilan siylagan Allohimga hamd u sanolarim bo'lsin. Yana bir bor qarshi olgan xayrli ayyomingiz muborak bo'lsin. Mening mehribon, mehrligim, tanhoginam, qadrligim, matonatli sabrligim, jon opam, jonim opam. Izlari to'lin oyim, o'zimni gulchiroyim. Ipakdek ko'ngli muloyim, jon opam, jonim opam. Tong misoli beg'uborim, yolg'izim, betakrorim, gul rayhon bahorim, jon opam, jonim opam. Doim yaxshi ko'rganim, doim holim so'rganim, onam kabi yaqinim, jon opam, jonim opam deya mana shunday go'zal nomalarni yo'llab qolgan ekanlar. Kattakon rahmat. Boriga shukur, mani ayamdan qolgan bittagina singlim bor edi. Rahmat, meni eslab ana qilgani uchun. Ilohim ularni ham ilohim shunday kunlarga yetkazsin, bizlarga kirsin. Sog' bo'lsin, ular umra safarlariga xo'jayini bilan bolalarini baxtiga sog' bo'lsin. Rahmat, shunday qilib eslab ana qilgani uchun. Baraka topsin. Rahmat kattakon. Biz ham mana shunday go'zal niyatlarga qo'shilib qolamiz albatta va bugungi ayyomingiz yana bir bora muborak bo'lsin deymiz. Ilohim bundan yoshlarni ko'pini ko'rib yuring. Eng asosiysi yaqinlar ardog'ida yurmoqlikdan aslo charchamang. Ayyomlarni yaxshi o'tkazib oling. Xo'p, xo'p. Xo'p, rahmat sizlarga, sog' bo'linglar, kattakon. Rahmat. Xo'p, rahmat. Mani juda juda yaxshi ko'rgan opam, qo'limdan ushlab yurgan opam, har kun erka erka erkalab turgan opam, mehribonim, jonim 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 opam. Opa opajonim mani, siz mehribonim mani, yig'lasa quchoqlab ovuntirar hammani. Opa opajonim mani, siz mehribonim mani, yig'lasa quchoqlab ovuntirar hammani. Opajon.